yaxshi musla? Yaxshi. Mayamozingizga qarsang chalib qo'yinglar, ma'lum bo'lsa, o'zim ustamman. Ajoyib. Ittidoriga qursin Alfiya. Salma bo'lsa bu yerda. Mana chaqirishgan bo'lsa bular. Maray mamat parasit. O'zing nima bilyapsan? Meni mahalla tongiga chaqirishdi. Mayli, endi ikkalamiz bilan suhbat qurasizlar-da, to'g'rimi? Bular mali jiyanim bo'ladilar. To'g'risi o'xshaydim yo'q. O'xshab ketar ekansizlar. Xudodan semirish kerak-lar. Semirgin, semirgin, semirmaydi. Ko'proq ovqat yeyish kerak, to'g'rimi? Mayli, charchamanglar, sog' bo'linglar, rahmat, jiyan, omad. Rahmat, juda ham ajoyib o'xshatishlar bo'ldi. Hozir qiynalmadingizmi obrazdan obrazga o'tishga?